hammaga assalomu alaykum hurmatli youtube yup. <po> tomoshabinlar hamda baraka bozor youtubekaing ashaddiy obunachilari mana bugun biz farg'ona viloyati uchko'pik tumani pichog' mahallasiga keldik bugungi mavzuyimiz buqa boqishilar emas bu yerda molxona qurishilari haqida hamidorlarni hamidolardan gaplashamiz assalomu alaykumzor akm sog'lig'iz yaxshimi dilar charchamayapsizi tinchmisiz aka aai iltimosimizna yo'q demalganigiz uchun rahmat sizga avvalo hamidorlar mana shu og'ilda ko'p syomka qilamiz mollarni grinforni g'ov qilib qo'ygansizku mana shunaqa og'il qurish bo'yicha bizga maslahatlar bersangizda mana hozir hammada har xil sharoitda kimdadir misol uchun temir bilan quradi kimdadir bunaqa to'sinlar borda mana shu o'g'limizni chiroyli обзор qilib bersak ikklai aka bu o'g'limizni ikki ming o'n oltinchi yil bitgan bu ha ikki ming o'n oltinchi yil yigirma ikkita mol sig'adi bu yetga ha yigirma ikkita ha yigirma ikkita har birini orasi to'qson santimetrdan shularni bir o'lchab har bir orasi chunki to'qson santimetrdanda 90 santimetr ha to'qson to'qson santimetr deyarli to'qs to'qson santimetr chunki ot ko'rmadan ko'rib qilinganda bu chunki bitta mol bir biriga yetmaydi yotganda ham bir biriga mishат bermaslik uchun aka. tagi 3 metr Tagi 3 metr qilingan, ha? bitta o'chaolamizmi shuni ham? ha ha mana hozir ko'pchilikda savol bo'lyapti-da, nima? Alhamdulillah. tagini g'ish qilganmiz yaxshimi yoki betonmi deyaptida rosa 3 metr rosauh 3 metr obshi. 3 metr mana bu yerda ariqcha ha bor bo'lgan ariqcha ham bor bu yerda chunki vaqtincha beitib turibsiz Vaqtincha bekitb turibdi grenford 'ovb qilib qolgansiz bu yerga chunki sidik turmaydi hammasi tushib ketib tashqariga chiqib ketadi lekin mana o'girlar ham 3 ta 3 tasiniki bo'lib qilingan etala kuyib bersa ham boshqa qilsa ham bo'laveradi mata ham hamm yoqqa Ha, bo'lingan ekan a bo'lingan mana oirni ichi ham mana ellik aka 50 ga 50 ga 30 aka mana. ichi 30. ichi 30. hech qanaqali qiyinchilik tug'dirmaydi chekkalarida ham yem qolib ketmaydida molni bemalol oxirigacha yetib nima qilaveradi aka yo'lagimiz borda biru o'n aka mana uni ko'ramiz hozir отдельно akalar tagi g'ish ekan bu g'isht ko'pchilikda ko'chib ketadi bu ko'chganmi ko'chmaganmi ko'chmaydi ko'chmaydi bu ha chunki tagiga staк qi ustiga bosganmiz chunki buni ko'chmaydi ko'chmaydigan qilib ho shuni aytmoqchiman tagi стечка bo'lganmi buni bu gap yo'q ami uchta katta bor ha borari bor oldida ham почти chunki yozda ventilyator ham shart emas bu og'ilaa chunki ha bekitib qo'ygansiz vaqtincha bulardi yozni kuni ventilyator ham shart emas o'zini o'zi почти sovutadi salqin chunki ha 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 salqin ka akalar nimada bu yerda taxtadan bo'lgan приятный hid kettiradia baribirlunaqa ko'zda achishaydigan yo'q unaqasi yo'q chunki mana katta ham borda yozni kunda ochib qo'yamiz tabiiy og'il bu tabiiy eskilarimiz qurigan og'il olding yo'laklarimiz boraka mana qani nechi metr mana shu yo'lakchamiz bu yo'lagimiz mana bitta bbitta sig'adi-da endi bitta avacha sig'adi 1.70 ekan 1.70. 1.70 aka 1.70 ga manosi 1.20 katta ham bo'lib ketmaganda chunki bemoral aravacha borib kelaveradi aka ajoyib haikki ildir aha sig'averadi nd hozir buni mana bun poslamalar qilib qo'yganmi hozir buzili ham baqsa bo'ladi buni olib tashlasabo' bemalol katta buqalarga ham moslanradi bemalol halig qirg'iziston sh boalani shu yerda boqamiz boqqansizhu yerda boqqanmiz malao'zi tagigi arqonga ham qilingan ekan ha особенный qilingan portdan katta buqalar ham uzalmaydigan qilib tayyorlangan bu betonga quyib yuborilgandeh bilan qilingan hech kim nima qilolmaydi особенный mehr bilan qilgan o'zlari buni yashang yashang xudo mana o'g'illarimiz akala mana oddiy o'sha yoshlardan qilingan lekin o'ta mustahkam kamida nechchi yil dedingiz ikki ming o'n olti bo'ladigan bo'lsa salki sakkiz yil bo'lyapti sakkiz yildan beri mana shu o'g'il faoliyatda ishlayapti hozir hop buda yo'l ham bor ekan yo'lak ham bor mana ikkita uchta kirib chiqish hod borda tashqari ichiga haligi misol uchun novosi qo'ib bermoqchi bo'lsangiz u boshdan bu boshdan olaverar ekanda ham o'rtadanham olib chiqadi oson bo'lgan ekan oson tashqarida 'ovi ham qilinganda buni сов bu tarafda g'ov bor bu tarafiga o'ziga g'ov ham qilingan u hozir mana shunaqa mollar turibdi bu yerda vaqtinchalik g'ova vazifasini bajarib turibdi gap yo'q hozir yangi qurib turganlarga ham bemalol tavsiya bersak bo'lar ekan mana shunaqa holda bemalol xudo xohlasa o'zini o'zi ohlaydigan xudo xohlasa yaxshi bo'lgan og'illarimiz xudo xohlasa lekin yo'lakka ishlab qo'y sallaq ekan salla mana bubani bitta o'lchangchi bir ellikdanyoq ellikdan oshiq ekan b ellik yetti ellik yetti ekan ellik yetti tashqari o'tinni ham chiqarib yubormaydi qaraganбн tashqariga o'tini chiqarib yuormaydi oldiga u tarafdan totib ham olmaydida chunki ichiga ham hamma yog'i o'lchab ferma qanday bo'lsa o'shunday qilinganda bu biror <laughs> kun boqa boqichalar chiqaramiz yaqin kunlarayqin kunarda yaqin kunlarda mollarimizni narigi fermaga olib boraman nargi fermadan xudo xohlasa mollarimizni xudo yaqin kunlarda bo'ldi gap yo'q alohida akalar video qilamiz boqa boqchalar homidorlarni boqishalari bor arzon suda boasa arzon arzon bizda вооshе arzon baqadi uncha muncha odam baqmaydi unaqa arzon yemlardan xudo <laughs> xohlasa <laughs> <laughs> bu videoni birinchis bo'lib tursin ikkinchisini ad olamiz ekan xud xohlsa bu <videonya, gülüyor> birinchisi <bakserler, gülüyor> <Bakserler, gülüyor> bu doimiy bo'ladiu bilasiz bizda doim xudo xohlasa yashang homidor uzunligini uunigi 22 metr aka 22 metr bo'lsa shunda nechta mol sig'adi yigirma ikkita mol sig'adi buyetga vhvohvh akalare 22 ta. hech biriga mishit qilmaydi yotganda masalan <thatý> biri turib biri yotmaydi yotganda ham biri <işte>. yot hammasi birda yotadi turganda ham turaveradi bir biriga misi qilmaydigan holatda qilingan. Ota. O'ylab. qilingana g'ish tavsiya berasizmi hayiga g'isht yaxshi aka mana biz an ayaman sakkizna shunaqa o'chib ketibyoki molni oyog'i og'rib qoldi degan narsa bo'lmaydi просто uklonni yaxshi qilsa yetmaydi uklon hozir besh bormi yo o'nmi o'n bo'lsa kerak o'nga yaqinroq chunki tag quruq tursa любой narsada mol oyog'i ketmaydida to'ri to'gri ташкda masalan hurkib ketadigan bo'lsa molda ataa ajrilib ketishi mumkin g'ishtda unaqa bo'lmaydi o'shaning uchun biz oxiri mana тк ustidan g'isht bolta qilib yuborganmiz lekin xudo xohlasa yaxshi steshka bo'lgan hisobiga g'isht o'zini yo'qotmaydi yo'q o'zini agar tagaga shunaqi трамовка qilyaptiku nima bo'lib ketadi unda nan tegan syn baribir o'ynab ketadi katta mol mol o'zini oeysi bilan bosib tashlayveradi kirdi chiqdi bo'lib qoladi mana ko'ryapsizmi sakkiz yildan shunaqa bir narsa bo'lgan mana mn'a mana mana xorazmdan bitta akamiz bor ko'p kommentariya savol berishdi g'ishtmi betonmi mana ko'p yildan buqa boqadigan insondan maslahat tagini траовкаsini beton qilib turib tepasiga g'isht maslahat berishyapti ko'pchilik archa qilib bosadi u ham zo'r zo'rarchasu ham zo'r hammasida gap уклонnida hammasidan ham ko'ra uko h уклон tagi betonida bo bo'lsa bo'ldi xudo xohlasa yaxshi bo'laveradi xudo xohlasaakalar mana zamonaviy og'ildan hech qanaqa qolishmaydigan o'zimizni og'ilimiz mana lekinja ko'p rasxod ham ketmagan yo'q rasxod ham ko'p emas uyda <chat> teragi bo'lsa huyda teragi bo'lsa <Ha>. bo'ldi shunday archib turib asosiy pul mana bu nimalarga ketgan chunki purtdan qilingan xo'ja aka bu purtdan baquvvat qilingan biz asosan katta mol boqqanmizda katta mol boqqanimiz uchun yaxshi narsadan qilingan yashang ko'p ketib qoldiyu bo'ldi bo'lmasa keyingi safar gaplashamiz a akalar yub olishimiz kerak bu yerda bo'pti rahmat aml qisqacha ma'lumotlar uchun rahmat alloh rozi bo'lsin rahmat